200lamachi hamilyolar qayerdasiz? Bugungi videomiz aynan sizlar haqingizda bo'ladi. Videoni boshlamasimdan avval bu videoni 200lamachi do'stlaringizga tashlab qo'ying. 200lamachilar asosan bolalik jarohatlari bilan to'liq qalbi bo'ladi va ular tashqaridagi insonlarni komforti uchun xizmat qiladigan insonlar bo'ladi. Ular bilan bitta tonda, bitta vaqtda, bitta zamonda o'tirib suhbat qurishganda dunyoni yomonlashadi va boshqalarning komforti uchun xizmat qilishadi. Bunday insonlarga yoshligida juda ko'p akang xafa bo'lib qolmasin, opang xafa bo'lib qolmasin, ular xafa bo'lishadi degan dastur uqtirilgan bo'ladi. Va bunday insonlar har doim boshqalar xafa bo'lib qolmasligi uchun doim boshqalarni yomonlash, qoralash va qarshisidagi inson zo'r ekanligini ta'kidlashadi. Bunday insonlar eng ko'p jarohati ostida o'zini samatsenkasi, o'ziga bo'lgan ishonch to'g'risida ishlashsa, bu vaziyatlardan butunlay chiqib ketishadi. Atpisaniyada 200lamachilarga yechim to'g'risida ozgina ma'lumot qoldiramiz va